Alloh sizga juda go'zal taqdir yozgan. Xotirjam bo'ling, sabr qiling. Doim shukurda bo'ling. Allohga ishoning va unga tavakkal qiling. Vaqti kelganda ko'rasiz. Duolaringizda yashayotgan bo'lasiz. Sabr, duo va shukr. Alloh sizga juda go'zal taqdir yozgan. Xotirjam bo'ling, sabr qiling. Doim shukurda bo'ling. Allohga ishoning va unga tavakkal qiling. Vaqti kelganda ko'rasiz. Duolaringizda yashayotgan bo'lasiz. Sabr, duo va shukr. Alloh sizga juda go'zal taqdir yozgan. Xotirjam bo'ling, sabr qiling. Doim shukurda bo'ling. Allohga ishoning va unga tavakkal qiling. Vaqti kelganda ko'rasiz.